haaqalbimada rasulilah rasululloh sallallohu alayhi va sallam ramazonga tayyorgarlik sifatida nimalar qilar edilar sahihul buxoriydagi ro'za kitobi 1969 ming hadisda nabiy sallallohu alayhi va sallamning ayollari hazrati oyisha roziyallohu anho shunday deydilar men rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ramazondan boshqa biror oyda to'liq ro'za tutganlarini ko'rmaganman u zotning shabon oyidagidek ko'p ro'za tutganlarini ham ko'rmaganman bu hadisdan rasululloh sollallohu alayhi vasallam ramazon oyi kelayotganida o'zlarini unga tayyorlash uchun undan avvalgi shabon oyida ko'proq ro'za tutganlarini bilib olamiz u zot ramazon oyiga mana shunday tayyorgarlik ko'rgan ekanlar yana termiziydagi elliginchi bob uch ming to'rt yuz ellik birinchi hadisga qaraydigan bo'lsak unda talha roziyallohu anhu otasidan u esa bobosidan rivoyat qilib aytadi qachonki nabiy sollallohu alayhi vasallam yangi oyni ko'rsalar alloh subhanahu va taologa duo qilib ollohim bu oyni bizga baraka iymon omonlik va islom oyi qilgin derdilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam faqat ramazon oyida emas balki qachon yangi oyni ko'rsalar shunday duo qilib qarshi olardilar yana u zot ramazon oyi kelayotganini odamlarga aytib bu barakali oyni kutib olardilar ahmad ibn hambalning musnadida ikki yuz o'ttizinchi sahifa yetti ming bir yuz qirq sakkizinchi hadisda aytilishicha rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalariga shunday marhamat qiladilar ramazon oyi yaqinlashib kelmoqda va bu muborak oyda olloh sizlarga ro'za tutishni farz qilgandir bu oyda jannat darvozalari ochilib dozaq darvozalari yopiladi shaytonlar kishanlanadi bu oyda ming oydan afzalroq bo'lgan bir kecha bordir kimki alloh subhanahu va taolo bu oyda beradigan yaxshiliklardan mahrum bo'lsa haqiqatan ham mahrum bo'libdi demak rasululloh sollallohu alayhi va sallam ramazon oyining barakalaridan odamlarni xabardor qilgan hollarida u muborak oyni kutib olar ekanlar mashaalloh keyingi savol ramazon yaqinlashib kelayotganida biz nimalar qilishimiz lozim birinchi qilishimiz kerak bo'lgan ish ramazon oyiga bizni yana bir bor guvoh qilgani uchun bizga rahm qilgani uchun alloh subhanahu va taologa shukur qilishdir avvalgi barcha gunohlarimiz kechirilishini umid qilib ramazon oyida ko'proq istig'for aytishimiz allohdan gunohlarimizni kechirishini so'rashimiz kerak u zot bizga bergan barcha ne'matlari barakasi muhabbati uchun unga hamd aytishimiz kerak ramazon eng yaxshi oydir alloh subhanahu va taolo qur'oni karimda baqara surasining bir yuz sakson beshinchi oyatida shunday marhamat qiladiq ramazon oyiki unda odamlarga hidoyat hamda hidoyatu furqondan iborat ochiq bayonotlar bo'lib qur'on tushirilgandir yana alloh taolo baqara surasining bir yuz sakson uchinchi oyatida shunday marhamat qiladi ya ayyuhallazina ayyuhaziamau ey iymon keltirganlartattaqun ey iymon keltirganlar sizlardan avvalgilarga farz qilinganidek sizlarga ham ro'za farz qilindi shoyatki taqvodor bo'lsangiz demak ramazon oyi insonlarning taqvodorlik sifatlarini yanada kuchaytiradigan oydir ramazon oyida taqvoning eng yuqori darajasiga erishish mumkin ramazon oyi bir yilda bir marta bo'ladigan ta'lim tayyorlovdir xuddi har bir uskuna uch oyda bir yoki bir yilda bir marta ta'mirlanishga muhtoj bo'lganidek bu oyda jismimiz ta'mirlanadi agar insonni dunyodagi eng yaxshi uskuna deb oladigan bo'lsak u qayta ta'mirlashga muhtoj bo'lmas ekanmi demak ramazon inson jismining yilda bir ta'mirlanishidir bu insoniyat uchun ma'naviy va axloqiy tarbiyadir jism ong va ruhning poklanishidir ramazon oyi taqvoning baland darajalarga ko'tarilishimiz mumkin bo'lgan oydir bu oyda sabrimizni mustahkamlashimiz qur'onning foyda va hidoyatidan bahramand bo'lishimiz mumkin Subhanalloh, jazakallohu xoyr juda go'zal javob bo'ldi keyingi savol yaqinlashayotgan ramazonga oid yana biror bir alohida maslahatlaringiz bormi mening asosiy maslahatim har bir musulmon xoh erkak xoh ayol bo'lsin bu muborak oyda bir kun ham qoldirmay to'liq ro'za tutishni avvaldan niyat qilib olishi kerak bu oydagi barcha foydalarni qo'lga kiritishga harakat qilib bu oyning bir soniyasini ham isrof qilmasligi kerak butun e'tiborini faqat alloh subhanahu va taoloning zikriga qaratsin shuningdek barchamiz birdek uning rahmatini <of> izlashimiz va gunohlarimizni kechirishini so'rashimiz kerak imkon qadar taqvoyimiz va sabrimiz ustida ishlab ularni yuksaltirib borishimiz kerak shuningdek payg'ambarimiz muhammad sollallohu alayhi va sallam sahihul buxoriyda ro'za kitobi 1903 hadisda aytadi qaysiki ro'zador gunoh amal va gunoh so'zni tark qilmas ekan alloh subhanahu va taolo u bandaning yeb ichishini tark qilganiga qaramaydi ya'ni inson gunoh amallar va so'zlardan o'zini tiymas ekan alloh subhanava taolo u bandaning ovqat va ichimligini tark qilishiga muhtoj emas bu degani ro'zamiz toki gunoh amal va so'zni tark qilmas ekanmiz qabul bo'lmaydi deganidir habibimiz muhammad sollallohu alayhi vasallam imom ahmad musnanlarida kelgan yetti ming bir yuz qirq sakkizinchi sonli sahih hadisda va imom nasaiyning sunanlarida kelgan ikki ming bir yuz oltinchi sonli hadisda marhamat qiladilar ey insonlar muborak oyi yaqinlashmoqda alloh subhanahu va taolo bu oyda sizlarga ro'za tutishni farz qildi bu oyda jannat eshiklari ochilib do'zax eshiklari yopiladi shaytonlar esa kishallanadi. bu oyda 1000 kechadan afzal bir kecha bordir kimki bu oyda alloh taoloning rahmatidan mahrum bo'larkan ana o'sha haqiqiy mahrumdir bundan kelib chiqadiki har birimiz bu oyda to'liq ajriga ega bo'lishni maqsad qilishimiz kerak suyukli payg'ambarimiz muhammad sollallohu alayhi vasallam sahihul ul buxoriy kitobining ro'za bobida kelgan bir ming to'qqiz yuz birinchi sonli hadisda marhamat qiladilar kimki bu oyda iymon bilan alloh subhana va taoloning rahmati umidida ro'za tutsa uning o'tgan barcha gunohlari kechiriladi ya'ni bu oyda chin ixlos bilan alloh taoloning rahmatini umid qilgan holda ro'za tutsak bizning barcha gunohlarimiz kechirilar ekan tasavvur qiling bu oy gunohlarimizning kechirilishiga erishish uchun naqadar qulay vaqt payg'ambarimiz muhammad sollallohu alayhi vasallam sahihul buxoriy kitobining ro'za bobida kelgan bir ming to'qqiz yuz to'rtinchi sonli hadisida yana marhamat qilib shunday deydilar bu juda uzun hadis mana shu hadisning bir joyida payg'ambarimiz shunday deydilar alloh taolo aytadi odam farzandining barcha amali uning o'zi uchun ro'za bundan mustasno ro'za men uchun uning mukofotini o'zim beraman rasululloh yana aytadilar ro'za insonni gunohdan saqlovchi qalqondir kimki ro'zador ekan faxsh so'zni baqir chaqirni va johillikni tark qilsin biror kim unga baqirsa yoki nohaq tahqirlasa men ro'zaman men ro'zaman desin yana shu hadisda rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar muhammadning joni qo'lida bo'lgan zotga qasamki ro'zadorning og'zidan chiqadigan hid ollohning huzurida mushukdan afzaldir shu hadis davomida rasululloh sollallohu alayhi vasallam yana aytadilar ro'zador uchun ikkita xursandchilik bor birinchisi iftorlik vaqtida ikkinchisi esa robbisi olloh subhanau va taolo huzurida shuningdek qur'oni karimda nur surasi o'ttiz birinchi oyatda olloh taolo aytadi ey iymon keltirganlar barchangiz ollohga ke tavba qiling shoyatki najot topsangiz ya'ni tavba qilib jannatga kiring deganidir ahqof surasi o'n uchinchi o'n to'rtinchi oyatlarda aytiladi albatta robbimiz ollohdir degan so'ngra bunda mustahkam turganlarga xavf yo'qdir va ular xafa ham bo'lmaslar ana o'shalar jannat egalaridir qilgan amallari mukofoti sabab ular unda abadiy qolurlar birodarlarimizga maslahatim mana shular edi ya'ni bu oyda imkon qadar keraksiz narsalar ustida vaqtni isrof qilmaslik vaqtlarni faqatgina ollohki ibodatda allohning zikrida o'tkazish va undan mag'firat so'rashlikdir